MilliPay ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistondagi istalgan Humo, Uzcard yoki Visa kartalarga eng zo'r kurs bilan o'tkazma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, ushbu ilova orqali barcha turdagi kommunal to'lovlar, mobil operatorlar, internet provayderlari hamda davlat xizmatlari uchun to'lovlarni tez va oson amalga oshirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ilova video qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Operatorlarimiz esa kun tun sizni eshitishga tayyor. Ilovani App Store yoki Play Marketdan hoziroq yuklab oling. Milliy Pay, milliy kurs, milliy ishonch. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 8 dekabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 26 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 11 990 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 199 009 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 3 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 13 974 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 397 445 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 2,6 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 157 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 157 950 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,06 so'mga pastlab, bir qozoq tangasi 23 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 23 820 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.